Aziz musofirlar, aldovlardan charchadingizmi? O'rtakashlar, ya'ni посредник larning har xil hiyla-yu nayranglari joningizga tegdimi? Unda siz +7 968 662 08 08 +7 965 172 09 09 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, ortiqcha to'lovlarsiz O'zbekistonga ketish imkoniyatiga egasiz. Hujjatlaringizda muammo, Золотая Корона, Bulbulah kompaniyalaridan qarzingiz yoki telefon to'lovlarini to'liq to'lanmaganligi sizni xavotirga solayotgan bo'lsa ham bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling va eng oxirgi xabarlardan xabardor bo'ling.